Bozorda birorta odam. Soch bozorida ishladingiz a? Hop. Qarang, ertalab shu kirganing. Mana Dondonz aka, bitta bosmaymiz. Dondoziki bosamiz, просто man shartda o'ynayman, просто o'ynayman. O, mana ham как раз shartnoma жесткий sta o'ynaydi. Bo'ldi. Qilasizmi, yutqizib qo'ysangiz? Qilamiz, 100%. Qani? Gapirilgan gap, otilgan o'q. Tamom. Qani? Ketdi. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Ketdi, bas. Ha. Yaxshi. Don Don Ziki. O, kesmadim hali. Ha, biri bir. Bitta qoldi. Tayyormisiz? Tayyor. Don Don Ziki. Bo'ldi, shartingni beraman. Ay, yana kecha O'zboqobdan ham yutqazuvdim. Bugun ikkinchi. Instagramda ko'rdim, faqat yutqazsiz lekin. Shart bajarasiz, qarang, bitta Yaxshilik qilish uchun ham yutqazayotgandir man balki. Bozorda birorta odam. Soch bozorida ishladingiz a? Hop. Qarang, ertalab shu kirganingizda ishxonaga Hop. birinchi ko'rgan shu xalqimizga yordam beradigan, arava tortib yuradigan akaxonlarga Hop. bitta boshdan oyoq sadaqa beramiz. Bo'ldi. Kelishdingmi? Boshdan oyoq- Instagramda postni kutaman lekin. Boshdan oyoq kiyim qilib Instagramga qo'yamiz. Отметка qilsangiz, men repost qilaman. Bo'ldi, jigar. От души. Man ham yutqazayverman. Yo, yutishlar bo'ladi. Ko'payib.